Mana, вывод qilganlar. Mana, sertifikatlari ham tayyor bo'ldi уже. Hammaga assalomu alaykum, do'stlar. Mana, bugun mijozimiz Shek Danil вывод qilyaptilar 10 minglik hisobdan 4 million 674 ming. Lekin bugun videoga o'zlari chiqolmas ekanlar, shuning uchun pulni og'aynilariga topshiramiz va og'aynilari Shek Danilga tashlab berishadi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Bugun o'rtog'ingiz Shek Danil вывод qilayotgan ekanlar 4 million 674 ming. O'zlari chiqolmaganlar sababli siz chiqishingizga to'g'ri keldi. O'shanga ham вывод ni sizga hozir o'tkazib beramiz va o'rtog'ingizga berib qolishingizni iltimos qilardik. Mana, sertifikatlari ham tayyor bo'ldi уже. Xo'p. Xudo xohlasa, kelib sertifikatlarni ofisdan olib ketsalar bo'ladi. Mana, вывод summalarini ham ko'rsatib yuboraman. Mana, вывод qilganlar. Mana. Bo'ldi. Aka, rahmat, charchamang. Sizga ham kattakon rahmat. Xo'p, sog' bo'linglar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xo'p, rahmat. Mana.